Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizni kuzatib boruvchi bir obunachimiz kelgan ekan. Farni polirovka qilib berish kerak ekan. Mana fari holati juda yomon ekan. Mana qirilib qolgan bu tomonlari ham. Holati juda yomon ekan farni. Bu tomoni vabshe yomon ekan. Mana kuyib ketgan mandalar bo'lgan ekan xullas. Kecha videomizni ko'rgandan keyin kelgan ekan. Mana shunaqa holat bo'lgan. Hop, polirovkadan keyin bu holat vaqti o'zgarib ketadi, yangi bo'ladi, xolisa. Keyin 906 mijikar qo'yib beramiz. Oyna ko'targich bloklari bilan. Onaga 906 mijikar. Narx 850 ming, 900 ming atrofida sotuvda bor hozir. Mana shunaqa bo'ladi. Yaxshi ishlaydi bu ham. Hamma tomon ustunovkalarni qilamiz hozir. Center zamoklar qo'yiladi. Narxlarga keladigan bo'lsak, polirovka qilib berish 150 ming so'm bo'ladi ikkita fardaki. 906 ming jikar qo'yib berish 150 ming so'm bo'ladi usta haqqi. Tayyor bo'lgandan keyin ikkinchi videoda qo'yamiz to'g'riroq. Next ikki mashinamiz tayyor bo'ldi polirovkasiga. Mana bu xira bo'lib turibdi bu tomoni ham. Bu tomoni shivash o'tgan. Hozir polirovka qilishni boshlaymiz. Kalovni farqi. Ay, tamam, boshlaydi.
changi bor ekan. Mana shu tomoni вообще страшно далеко. Nexik mashinamiz tayyor bo'ldi mana. Payrovkasi. Mana birinchi videoda mana shu aynan mana shu farq qanaqa edi. Mana shu yerga sal qoldi chunki bu juda ichkaridan erigan ekan, o'shanaqa bo'lgan ekan, lekin umuman bilmayman hech qanaqa. Yangi farqga o'xshab turibdi. Ichiga chang kirgan ekan hozirroq, lekin shu holga keldi. Mana bu tomon tiniq. Qanaqa nuqson yo'q. Aka patvarnik blizni yoqmaydi bir. Patvarnik. Blizni yoqing. Dalni qing. Mana dalni bliz. Qolishlari yaxshi.
ikkinchi videoda hozir qo'yamiz. Mejgaram qo'ydikmi? Yana bir may ichida ish bo'ldi. O'shani qo'yamiz. Meksika mashinamiz tayyor bo'ldi. Kelganda akamiz farni polirovka qildik. Polirovka tayyor bo'ldi. Kechki qolib ketdik, keyin may ichida ishlarim bo'ldi. Boshqa elektrik ishlari ham bor ekan. 906 mejgar qo'yildi keyin. Hamma joyi to'liq ishlaydi. Hop, 3 ta 2 marta bosamiz. Patfarnik margat qiladi. 4 ta 2 marta bosamiz, AUX 2 ishlaydi. Signal chala. Signalim pabeda qo'yildi. Hop, keyin oyna ko'targich blok qo'yildi. Quflagan oyna ko'taradigan. Hop, quflaymiz. Oyna ko'taryapti. 4 ta avtomatik ko'tarib qo'yadi. Hop, 3 ta bosib turamiz. Bagaj ochar. Bagajimiz ochildi. Hop, endi xalos to'ydiribdi mashina. 4 bosib turamiz, zavod qiladi mashina. Hozir eshikni ochib yopdim. Eshikni ochib yopganga avarinka ham qo'yib berdik. Eshikni ochsa avarinka yonib o'chib turadi. To'rt bosib turamiz. Stator ortiqcha qo'shmaydi, hech qanaqa qo'shilib qolmaydi. Shunaqa birdaniga ajratib yuboradi. To'rt bosib turamiz. Mashina masofadan zavod bo'ladi. Zavod bo'ldi. Ortiqcha stator qo'shib qo'ygani yo'q. Pejerga xabar keladi hozir. Start yapdi. 9:45 minutdan keyin o'chadi. Bosib turamiz. Masofadan o'zi o'chadi. Qolgan funksiyalarni tushuntirdim. Mashinani ochamiz. Salon qismiga keladigan bo'lsak. Hozir pichkamni yoqib olayin. Salon qismiga keladigan bo'lsak, zamok ochamiz. 24 voltlik relay qo'yildi. Nexia'larda juda slay bo'ladi oyna ko'tarishi. Oyna tushdi. Oyna tez tushib chiqadi. Mana bu oynalar. Nexia'lar juda sekin bo'ladi. Orqalari ham yaxshilayapti. Orqada juda tushib chiqishi ishlamaydi ham ko'plarda. Shular ishlatib yozdik, ishlamay qolgan ekan. May ichida ishlar qildik, shuni kechirib ketdi. Narigi tomon ham ishlaydi. Bu tomon ham ishlaydi. Juda tez tushib chiqadi. Keyin rullarda hozir ishlari bor ekan. Signal chalmay qo'ygan ekan, o'sha chalanib berdik. Hamma ishlab turibdi. Qo'shimcha signal relay ham berdik. Qolgan may ichida ishlar bo'ldi. Hamma joy yaxshi ishlab turibdi. 905 ta ustanovkasini aytib o'tganim birinchi videoda. Oyna ko'targich blok 50 ming so'm, qo'yib berish 20 ming so'm. Oyna tez ko'taradigan blok bo'ladi. Qolgan joy yaxshi ishlayveradi. Buni bolachasi ham bir, bolachasi ham ishlayveradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.